oddiy narsa olamanmi senga? Tilla och. Qo'lingni ol. Ertaga Albiy akani do'konchidan borib so'raysan. Tilla olib ketdim, 20 million qarz bo'ldimi Rashid akam deysan. Qanday taqardi buni? Qo'l senga mozlakan o'zi? Ishonmayapsanmi menga? Tilla bu. Ro'za oyida senga yomon gapirmanmi? Mana breklari bilan turibdi. Mana och. Efir ochib qo'yibsizmi? Efir ochdim. Jalablarni ami kuysin deyapman. Mana. Wow, yarashdi. Endi senga uzuk oldim jonim. Ikkita tilla oldingizmi? Mana ikkita. Mana. Mirojdan oldim. Eng qimmatlaridan. Rostdan qilganmi? Inamni yeriga bo'lami sen muxotinim? Qo'shib qo'y, romantikani buzmanglar. Qizarib ketdim, qara senga tilla taqaman deb. Bar uyali ekanman men, haromi? Qo'shib qo'yib, sal o'zim ana yana ko'rgim keldi shunchaki. Birga o'tgan ko'chalardan o'tib boryapman. Sog'inchlarim jim ichimga yutib boryapman. Bilmaysan-da meni holim beqarorgina. Hijronlarning azobida yonyapman. Xastaman, sensizlikda qolib yana xastaman. Ozoringdan dardlariming dastaman. Xastaman, sensizlikda qolib yana xastaman. Xastaman, ozoringdan dardlarim. Bayramlaring bilan tabriklayman. Rahmat. Doim ana shunday ochilib yur. Sening uchun bitta ashula qo'yib beraman, xo'pmi? Sening uchun hamma ayollarni uchun. Oshlaring to'yingga gul otib ham bo'ldi. Xilvatlarda labingdan bol totib ham bo'ldi. Va bu haqda kimlarga sotib ham bo'ldi. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Yor uyida oxirasan necha zamonlar. Yaxshini ham yomon deydi o'zi yomonlar. Yolg'onligim oshkor bo'lar bir kun gumonlar. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. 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 Ko'rsatib qo'y tillalar yarashibdimi qan? Yig'lama, ko'rsat. Qizlar yarashibdimi? Amlaring kuyapti? Kuy. Mana ko'rsat. Mana ko'rsat. Uzukchalar. Og'alar yarashibdimi qizlar? Ha, jalablar amlaring kuyib bo'l, amlaring kuyib bo'l. Amlaring kuyib bo'l. Ana malades. Arenda ertaga berasan ertalab. Xo'p jonim? $50 arendaga oldim. Xo'pmi? Tabriklayman. Yig'lama, bor. Yuzlaringni o'pga chop tez. Davay, tez bor. Opasan, sensin bilasan, yo mehribon qiz. İbolisan, hayolisan.